Sizlarni O'zbekistonning eng katta boyligi, bebaho xazinasi sifatida qadrlayman degan edi davlatimiz rahbari bundan 1 yil muqaddam o'tkazilgan O'zbekiston yoshlari forumida. Samimiyatga to'la bu so'zlar bejiz emasdi. Keyingi yillarda mamlakatimiz yoshlar siyosatida amalga oshirilayotgan chuqur va konstruktiv islohotlar buni to'la isbotlab turibdi. Prezidentimiz yurtimizning qaysi hududiga borishidan qat'iy nazar, albatta u yerdagi yoshlar bilan uchrashadi. Ochiq va samimiy suhbatlarda ularning sog'ligi, o'qishi, orzu-intilishlari shu bilan bir paytda mahallasidagi shart-sharoitlar bilan astoydil qiziqadi. Va eng muhimi, mana shunday suhbatlar islohotlarning keyingi bosqichida asos vazifasini o'taydi. 2021-yilning yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilinishi ham mana shunday yuksak e'tibor namunasi deyish mumkin aslida. E'tiborli jihati 2021-yilning o'tgan davrida yoshlar siyosatiga doir jami 43 ta normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Ularning 5 tasi prezident farmoni bo'lsa, 8 tasi prezident qaroridir. Ayniqsa davlatimiz rahbarining 2021-yil 13-iyulda qabul qilgan yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va ularning ijtimoiy faolligini oshirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni orqali yoshlar uchun qo'shimcha 30 dan ortiq yangi imtiyoz va imkoniyatlar belgilandi. Umuman olganda esa shu yilning o'zida yoshlar uchun 44 ta imtiyoz va qulayliklar yaratilgani diqqatga sazovor. Yoshlar siyosati degan bir termin, yoshlarga bo'lgan e'tibor mana oxirgi yillarda haqiqatdan eng pastki xonadongacha kirib bordi. Nimaga? Buning eng birinchi sababi prezidentimizni fuqarolarga ko'rsatayotgan har bitta mana shu yaratilayotgan sharoitimiz yetib borsin deganlar. Oldin mana shu yoshlarimiz ham xohlardiki, televideniyada e'lon qilingan, prezident farmoni orqali e'lon qilingan yangi tashabbuslar, loyihalar uyigacha amalda kirib borishini xohlardi. Oddiy misol yoshlar daftari tizimi o'sha haqiqiy O'zbekiston yoshlar mamlakati deganimizga bir isbot. Chunki mana shu tizim alohida yoshlarni qo'llab-quvvatlashga, ularni orzu-istaklarini amalga oshirishga bir yaxlit javob bo'ldi. Bu davlat tomonidan yaratilgan bir kichkinagina aytaylik sharoitni misoli. Endi oxirgi yillarda yaratilayotgan hamma o'zgarishlarga qarasangiz, asosan aholini asosiy qismini tashkil qiladigan yoshlar uchun yaratilyapti. Misol uchun, ta'lim sohasidagi islohotlar, maktabgacha ta'lim sohasidagi islohot, o'rta ta'lim sohasidagi islohot, oliy ta'lim sohasidagi islohot, undan keyingi ilmiy yo'nalishlarda davom ettiriladigan islohot. Birinchi o'rinda bilasizmi, xalqni ichiga kirib boradigan asosiy yo'nalish bu ta'limda. Mana shu ta'lim orqali yoshlarga yetib borish, ularga imkoniyat yaratish prezidentimizning eng asosiy g'oyalari edi. Har bir sohada vaqt o'tishi bilan tajribamiz oshyapti. Oddiygina misol, yil boshida biz uyma-uy xatlov qilib, elektron tizim orqali balans shakllantirganimizda 5 milliondan ortiq xatlov natijalariga ko'ra 700 ming yosh mana shu yoshlar daftariga kirish istagini bildirganligi. Biz uni o'rganib, yana filtr qilganimizdan keyin taxminan shu bizga 600 mingga yaqin daftarda qoldi. Haqiqiy. 600 ming haqiqiy. Kredit olganmiz 6 imtiyoz davri bilan. O'shandan beri mana olganimizga hozir 7-chi oyi. Mana bu yoqqa hozir qishki mavsumga chisnog ekdik, tomchilatib sug'orish bilan. Bundan oldin bodring bor edi. Bundan oldin bodringdan yaxshi daromad oldik. Bu daromad foydasiga mana bu uyimizni yoniga imorat qurdik. Bungacha ham sharoit betlar shunday yer edi. Ana oddigina makkaylar shunaqalar ekardik. Mana issiqxona qilib, Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Keyin o'zimning nomimga kredit oldim, yana 32 million. Unga tikuv sex ochdim. 4 ta mashinkam bor. Hozir mana singlim, men o'zim, mana jiyanim ishlaymiz, onam. Men, singlim, ukam, ikkita ukam bor. Onam, otam, hammamiz ishli bo'ldik. Singlim, men, opam tikamiz tikuv sexda. Ukalarim, dadam parnida ishlaydi. Biz ham bo'sh vaqtimizda mana shu har narsasiga yordam beramiz. Endi bevosita natijalarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mamlakatimizda yoshlarni kasb, hunar va tadbirkorlikka o'qitish bo'yicha mukammal tizim yo'lga qo'yildi va yil davomida 52400 nafar yosh kasb, hunarga hamda 110 ming nafar tadbirkorlikka o'qitildi. Zero yoshlar bandligini ta'minlashda eng katta imkoniyat va zaxira bu tadbirkorlik. Ayniqsa kichik va o'rta biznes yoshlar manfaatlari aks etgan 1+1 dasturi asosida 402.6 ming nafar yigit-qizning bandligi ta'minlandi. Shuncha yoshning hayotiga yorug'lik kirdi. 1+1 doirasi bo'yicha hozir 2 hafta o'qitilib, hozirgim shuncha berilgandan keyin kredit oldim. 33 million. 4 ta mashinka oldim. Keyin xomashyo narsalari, hozir mavsumga qarab tikuv narsalarini tikib beramiz. Bu yerda hozir 4 ta ishchim bor. Bundan tashqari 8 ta odamga xonadonlarga ham tarqataman.
نالد داره این داشتم نقیاش بودنگه شم اش دست رو بگن نکیم کردیت آگم نکیم هم ازم گی در آمد که آده من تشکر هم من به ترت شد تو اشلات کن اشترم گه هم من دنم تشکر خانه دان لگه ترکتان او لگه هم بند لگه تعمل آمد شو کچه کندوزده یاشتر سیاست بایی چه تو برلوش بولگن بر اصلاحات ایتین دستم قیسن ایتکن بولردیس منم چه یاشتر سیاست ده حقیقتن هم مثل کورلمگن اوزگرش بولده یعنی هر بر خانه دانگه چه یتی بارده هر بر یاشنه دنیا قرشنه اوزگرترش که اولانه معمالرن درد و تششنه تنگلش که قادر حاضر پریزیدنتمز شنه خنگی بر تزم یرچش یوشلر شرایطی دیگری وکیل ولایت حاکم نیاوردم چیز. پریزیدنتمون تبر بلند کنده. پریزیدنت وکیلی بوده دیده باید. البته توردن تور. توردن تور. بس آلمز گی قویت کن مقصدم شوندی که محله دیگی یوش نی مواماسی بر دقیقه چیده. پریزیدنت که چیه تبارشه یعنی این یکار تروچ اینستانسی گیچه و دولتمون رهبرانه آل بوده کن سیاست بر دقیقه چیده محله گیچه چیشه. هیچ کنده ازولشلرسیز. بو تزم مکمل اشلش رو چون برنش اورنده بس خازر بو تزم نه شکل نترش میخانیزم نه و این مخمه کادر لام سر لوار جریان کتی ابت اگر بس خار بر محله گه حقیقت تن محله نه تیانچی سیانچی بگم محله نه ایشانچی بگم یاش لان سر لوار باشه که من ایشانچم کامل من اشون به کتت اصلاحات اوزن نتیجه سن کوبت می‌برد. اینا اوضاع محله دان چیکسه و نور است گنر. خودشونه. چونکی اوض محله سن بلده. اوض محله سی یوشلرن گی ایرگی شده. و منشو اسناده بس محله‌نی معمولارنه اورگانش میخایزم نشکل نترولام. دیگه داری بله. اگر بذشو یوش تاف کویل سیک محله یوشلر شاند. او یوش نمی‌بله شغل ندادیم سواله. برنچورنده بیشترش بس اجراس نمرد گشته. نمیگه. بذگه محله دو سعلام بلملی. کتابخان علمی زیالی یاش لکری و بونست دیگه اخبارات تکنولوژیان چنده دیگه بس برنش ورنده اولانو حاضر بلمنه دنیا قرشنه صلاحیتنه وطن پرورلگینه آشرال سیک بو حاکمی آوردم چه اقتصادی مسائلر بوده چه کم باقلی خطرش رو اخال بندگین تاملش بوده چه حاکمی آوردم چه بندلی کیت بار بیاره بزیسه بیشترش بس بوش وقت که اوشنده بر انسانگه خم جسمانان سالم بوله اوزن وطنی سیب وطن پرور بوله وشو جایده یاشش کرک بولسه، اکنون دوم انسان یش کری، مبلغ تابش درآمد کلش کری. ما دومنم یاشش کنیم. آن وشو اکیت کانات حاضر محله ده، محله رئیس نی، اون و چپ کانات لرگه اعلام کرد. یاشلر دفترگی کرتلگان 597644 نفر گیگت خزلر نیم 96 بطور اوندا 3 فایز دفتردن چکارلگانه خم کت نتیجه خساب دارد. بندن تشکر. ایلک مراتبه 424 می نفر یاش که 127000 گیکتار یکی میدان لر اجراتلگان و 681000 مینگه یقین ایش اورلر یاراتلگانه سه. بویونالش تگی یه نبر سالماخلی قدم بود. یاشلر دفترگی کرتلگان ایدم. اوز ازم نبند کلش چون مینگه یه ویرلگان ایده یکی به 20 تک مارت آیده. بز دویرگه اپریل آیده همیدار گوچه تک تک مناشی یردن بزه 15 تان حاصل آلیب 30 میلیون درامت کلدیک بویلگه درامتمز یخش بولده بویل منه اوزمگه بوگه اشانچم آشده اینده 25 سوتک یرنه 50 سوتک خماخ چه بر هر بر یاشگه برگیکتر یر لایخ هست اساس ده برگیکتر من هم یر آگندیدم حاضرده سوگدیان گیگند نولی اوزم ایک گمز و کردن خوبش مقصد ده قطارلر آرایشیه تاروز یکی ندیک و تاروزلردن یکار حاصل آلدیک چکی بازارلرمون زن تاروز مقصدلردن تامل ندیک یکار حاصل آلب یخش درآمد کردن سون یاشته دفتردن چختم حاضر ده تمر دفترگی کرتلگان اولیلرنگ اولی تعلیم آلیات کن فرزندلرنگ 2021-2022 اوکو یردگی کانترکت پولی برینچی اوکو یری اوچون دولت بیجیت خسابدن طولب بیرالدگیم بولده. شو یلنگ 8 آی ما بایناده یاشلر دفترگی کرتلگان 430 مین نفر یتخزنگ معمالرن خال یتش اوچون 300 میلیارد سوم مبلغ یوندرلده. جمله دن تمر دفترگی اولیلر فرزندلر بولگن 2 مین دن زیاد طلبانین کانترکت پولاره طولب بیرالده. اول ده یکی نفر فرزندمیز، او یکی لامز خام تلو کنترگ اساس ده تحصیل لامز ناودال پدagogی اینستیتوت ده. جاری یل ده تلو کنترگیم نیم الیف فایز کرمان تومان خوکیمیت تماندن تلو بیرلگلی خام میان علم آموزش که بولیان خزخشم نه. اول سو خام نپختهای گلش که بولیان خزخش لرم نه. ارترش یه خدمت خالد دیسم آدش مگم بولمان. بزن کرمان تومان مزدیم بگن کنده برمیگ 800 الیکتور نفر یاش لرمیز
oliy ta'lim muassasalarida tahsil oladi. Mana shu yoshlar ishlari agentligi tomonidan e'lon qilingan talabaga madad loyihasida bizni tuman shtabimizga 200 dan ortiq arizalar kelib tushdi. Mana shu o'rganishlar davomida Karman tumanini yoshlar jamg'armasi tomonidan 160 nafar talabalarimizni 597 million so'mlik to'lov shartnoma pullari to'lab berildi. Bilasizki, tadbirkorlik yurtimiz iqtisodiyotining drayverlaridan biri sanaladi. 2021 yilda bu yo'nalishda salmoqli ishlar bajarildi. Xususan, investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi huzurida yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etilib, tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi mablag'lari hisobidan 100 million AQSh dollari ajratilgani diqqatga sazovor. Ushbu jamg'arma mablag'lari hisobidan yoshlarning 1 trillion 35.2 milliard so'mlik va 20 million 7000 dollarlik loyihalarini moliyalashtirish yo'lga qo'yildi. Milliy bank bilan juda yangi bir katta qaror ishlanyapti. 100 million dollar miqdorida davlat yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash uchun mablag' ajratadi. 100 million dollar. Tuman, mahalla, hudud kesimida dastur ishlab chiqilyapti. Ya'ni bu 1 trilliondan ortiq mablag' degani. Har bir dastur banklarda, o'sha har bir oliy tadbirkor doirasida bo'ladi. Yoshlar daftari tizimi orqali bo'ladi. Yoki bo'lmasam, undan tashqari sohalar kesimida. Bu misol uchun tekstil sohasida bo'ladimi, ishlab chiqarish sohasida bo'ladimi, yoki bir mebel sohasida bo'ladimi, hamma sohada berilgan imtiyozlardan yoshlarni unumli foydalanish tizimi yo'lga qo'yilyapti. Bu orqali birinchi o'rinda mana hozir yangi ishlayotgan tizimda yoshlarni tadbirkorlikka o'qitish birinchi raqamli masala. Agar biz juda ko'p yoshlar bilan suhbat qildik. Agar tadbirkor bo'lishdan oldin nima tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish to'g'risida va undan qancha foyda topishi, bozorga o'zini mahsulotini sota olish g'oyasi bo'lmasa, tadbirkorlik boshlagan ko'pchilik yoshlarimiz faoliyatini yo'lga qo'ya olmayapti. Bilish kerak o'zini mahsulotini qaysi bozorga sotadi. Endi mana misol uchun bir yosh agar tadbirkor bo'laman desa, u onlayn ro'yxatdan o'tadi, tadbirkorlik kurslarini oladi, tadbirkorlik kurslarida ekspertlar ularga dars berib, nima sohada, bozorda qanday holat. Bu pulli bo'ladimi yoki? Bepul bo'ladi va bu bepul kurslar mana har bir hududda o'sha yoshlar kelajagimiz jamg'armasini vakillari tomonidan maxsus sertifikatlar berish orqali yo'lga qo'yiladi. Bu mavzuda gap ketganda tuman va shaharlardagi 778.3 gektar yer maydonida tashkil etilgan 199 ta yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonalarini qayd etmaslikning iloji yo'q. Qisqa fursatda ushbu hududlarda 108.3 milliard so'mlik 73 ta loyiha amalga oshirildi va 1655 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Xolisona aytganda O'zbekiston tarixida ayni yo'nalishda hech qachon bunday keng miqyosli loyihalar amalga oshirilmagan. Birgina joriy yilda 25 ta yangi oliy ta'lim muassasalari faoliyati yo'lga qo'yilgani, shunday qilib, mamlakatimizdagi oliy ta'lim muassasalari soni 151 taga yetgani va 2021-2022 o'quv yilida qabul ko'rsatkichlari jami 170655 tani tashkil etgani ham yoshlar siyosati borasidagi muhim ishlardan sanaladi. Shunisi e'tiborliki, 2021-2022 o'quv yilida qabul ko'rsatkichlari miqdori oldingi o'quv yiliga nisbatan 19100 nafarga, ya'ni 12.6% oshdi. Davlat grantlari esa bu o'quv yilida 7250 taga ko'paydi. Ayniqsa yoshlarning xorijiy tillarni o'rganishlarini rag'batlantirish maqsadida xalqaro imtihon tizimlari bo'yicha yuqori ball to'plagan 1900 nafar yigit-qizlarga 3,5 milliard so'm imtihon topshirish xarajatlarining qoplab berilgani bu boradagi yana bir muhim tashabbus bo'ldi. Biz agar jahon darajasiga chiqmoqchi bo'lsak, chet tillarini bilmasdan jahon darajasiga umuman chiqishni o'ylashimiz ham noto'g'ri. Mana shu maqsadni real hayotda amaliyotga oshirish, mana shuni tizimli yo'lga qo'yish maqsadida agentlik tuzilganligi. Ikkinchisi, mana chet tillarini xorijiy xohlagan chet tilini shunaqangi bir davlatimizda tizim yo'lga qo'yildiki, 70% dan yaxshiroq imtihon topshirgan yoshlarga davlat imtihon pulini to'lab beryapti. Bu ingliz tili bo'ladimi, fransuz tili bo'ladimi, nemis tili bo'ladimi, rus tilimi, koreys tilimi, yapon tilimi, farqi yo'q. Ya'ni siz tekinga imtihon topshiryapsiz. Xohlagan chet tilni, misol uchun, tili bo'yicha imtihon topshiryapsiz. Bundan tashqari boshqa xorijiy nufuzli imtihonlar ham. Balkim SATdir, GMA, GRE. Hozirgi kunda 4000 yaqin yoshlar xalqaro nufuzli imtihonlardan test topshirib, kompensatsiyalarni olishdi. Bu ham yangi tizim. Mutlaqo yangi tizim. Hech qaysi mamlakatda yo'q bunaqa narsa. Shunday. Yoki bo'lmasam, bu yil mana yozda va hozir mana Samarqand viloyatida yaqin tez orada yoshlar forumlari boshlanadi. Juda katta prezidentimiz hozir yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlarni yana bir misoli Samarqandda chet tillari bo'yicha forum bo'lyapti yoshlar o'rtasida. Endi
qiziq jihati yozda biz ibrat avlodlari degan mana shu oromgohlarni o'tkazdik. 10 mingga yaqin elektron tizim orqali bizga ro'yxat kelib tushdi. Tasavvur qiling, 10 mingta yosh chet tillari bo'yicha bitta ingliz tilidan qatnashmoqchi. Yana fransuz tili, nemis tili, rus tili, boshqa tillardan qancha bo'ladi? Ya'ni biz borgan sari mana shu yoshlarni chet tillariga qiziqtirish orqali ularni bir jamoa qilib, keyinchalik tarjimonlik markazlari, keyinchalik chet elga xizmat ko'rsatadigan copywriting markazlari. Chunki o'zingiz ham tasavvur qiling, mana dunyodagi eng katta elektron bozorlarga kontent yozuvchilar kimlar? Copywriterlar. Ular qancha pul oladi? Kamida 1000 dollar pul oladi. Uning uchun nimani bilish kerak? Tilni yaxshi bilish kerak, o'z ustida ishlash kerak va tendensiyalarni yaxshi tushunish kerak. Modomiki yoshlar siyosati borasida so'z ketar ekan, kelajak egalarini madaniyat, san'at va sportga jalb etish haqida to'xtalmasdan iloji yo'q. Xususan 2021 yil 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida o'tkazilgan yoshlar festivallari va forumlarning zavq-shavqi hali yoshlarimizning qalbini tark etgani yo'q. Ushbu tadbirlarga 6 milliondan ortiq yoshlar qamrab olingan edi. Mamlakatimizda kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash milliy dasturi amalga oshirilmoqda. Shu bilan bir vaqtda ma'rifat karvoni loyihasi doirasida 1.2 milliondan ortiq kitoblar yoshlarga yetkazib berildi. Endi Yosh kitobxon. Yosh kitobxon oila respublika tanlovlarida ishtirok etmoqchi bo'lganlar uchun imkoniyatlar yanada kengaydi. Ishning tizimli tashkil etilishi deilganda shunday ishlar nazarda tutiladi. 10 yil oldin men tasavvur qila olmasdim. Mana shunaqa tanlovlarda qatnashdi, mana shunaqa g'olib bo'lib, shunday sparklar egasi bo'lishimiz tasavvur qila olmasdim. Lekin mana hozir sparkda o'tirib ketyapmiz. Bu ham eng katta baxtimiz. Bu hammasi nimada? Bu siyosatimizni to'g'ri yuritayotganlar. Har bitta oilalarga alohida bir e'tibor berilyapti-da. Shu orqali juda ko'p oilalar o'zini sinab ko'ryapti. Masalan, oldin kitob o'qigan odam o'zini sinab ko'rish uchun imkoniyatlar bo'lmagan. Oilalar o'zini ham moddiy jihatdan, ham ma'naviy jihatdan boyitilishi bu juda katta imkoniyat deyman. Masalan, hozir maktabimizga kirdik. Maktabdagi o'quvchilarning ko'zlari yonib turibdi. Ularda ertangi kunga umidlari ertangi kunga intilishlari, bizni ko'rib yanada ilhomlanishlari insonga juda katta zavq beradi. Shogirdimiz birinchi yosh kitobxonda g'olib bo'lishdi. Biz yosh kitobxon oilada mana Spark avtomashinasida ketayotganligimiz bu juda katta e'tibor va juda katta bu ishlarni samarasi deb o'ylayman. 10 ming oila qatnashdi deyapti bu tanlovga. O'sha 10 ming oilaga bilimlar kirib bordi-da shu tanlov natijasida. Yosh kitobxon oilaga ko'rsatilgan e'tibor juda ham katta natija beradi deb o'ylayman davlat uchun. Ommaviy sportni rivojlantirish va yoshlarni faol turmush tarziga jalb etish ham bugun yoshlar siyosatining asosiy yo'nalishlaridan biri sanaladi. Masalan, bolalar va o'smirlar sport maktablarida 24500 dan ortiq sport to'garaklari tashkil etilgani va ularga 617 ming nafarga yaqin yoshlar qamrab olingani fikrlarimizning isboti bo'la oladi. Yangi universal sport majmuasi qurib bitkazildi. Shu jahon standartlariga javob beradi. Bu yerda hozir kungacha ko'pgina O'zbekiston chempionatlari, viloyat birinchiliklari hamda ko'pgina tadbirlarni, xalqaro turnirlarni o'tkazib bormoqchimiz. Bu zalla qurilgandan keyin, imkoniyatlar yaratilgandan keyin tumanda shunaqa sport turlari yaratilyapti degan imkoniyat bir ota-onalar tomonidan bolalar sig'imi oshib boryapti. Futbol, karate, qanaqa sport turini oladigan bo'lsa, masalan 14 ta sport turi bolalar o'smirlar mavjud bo'ladigan bo'lsa, 14 ta sport turidan tuman yoshlarini qamrab olingan, bu yerda 1.5 mingta, 2 mingta yoshlarni qamrab olgan, o'shalar natijasi zo'r bo'ldi. Bugungi dunyo taraqqiyotini IT va raqamli texnologiyalarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Ta'bir joiz bo'lsa, har bir sohaning ravnaqi aynan raqamli texnologiyalar tatbiq etilishiga qarab belgilanadi. Dunyo bo'yicha kechayotgan bunday o'zgarishlardan O'zbekiston ham chetda qolayotgani yo'q. Yangi O'zbekistonda ham yoshlar o'rtasida IT va raqamli texnologiyalarni rivojlantirish kun tartibidagi eng dolzarb va kechiktirib bo'lmas vazifalardan biri sifatida belgilangan. Bu yerga kelishimning asosiy sababi men IT ga juda ham qiziqaman. Bu yerda to'rt xil yo'nalish mavjud: front end, back end, software va data science. Men data science yo'nalishiga qiziqaman. Data science da Python bo'yicha shug'ullanamiz. Bu yerda juda ham katta bilim olish mumkin va 1 yil o'qish davomida Silicon Valley'sining sertifikatiga ega bo'lishingiz mumkin. Qisqa
Hozirgi fursatda hududlarda 198 ta raqamli texnologiyalar o'quv markazlari faoliyati yo'lga qo'yilgani buning yorqin misolidir. Shu yo'l bilan 400 ga yaqin yangi ish o'rinlarining tashkil etilganini esa ilk natijalar deyish mumkin. Bugungi kunda 1 million dasturchi loyihasi doirasida 1.2 million nafardan ortiq yoshlar kompyuter dasturlash asoslariga bepul o'qitilmoqda. Shundan 226.5 ming nafari allaqachon o'qishni muvaffaqiyatli tamomlab ulgurdi. IT Park va uning Andijon, Farg'ona, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand filiallarida mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Rezidentlar tomonidan ishlab chiqilgan dasturiy mahsulotlar va xizmatlar hajmi 1 trillion so'mdan oshdi. IT-ga qiziqish oshligidan paydo bo'lgan. Oldin bunaqa yirik markaz yo'q edi Marg'ilonda. Markaz ochilganda kelganimda C++ dasturlashtirishni o'rganganman. Sharq Flans plashatkalari bo'ladi. O'sha plashatkalarda daromad topsa bo'ladi. Hozir shu orqali o'rtacha 500-600 dollar daromad qilaman. Men arxitektura dizaynga qiziqardim. Men ishim boshlab olishim uchun kompyuter kerak edi. Menga o'zimga kerakli jihozlar ajratib berishdi. Men o'zim mutaxassisligim bo'yicha ishlayman va uni kompyuterda amalga oshiraman. Menga berilgan bu kompyuter o'zim ishimni boshlashimga bir sabab bo'ldi. Kelajakda o'zimni yo'nalishim bo'yicha YouTube kadr bo'lishni maqsad qilganman. Yoshlar siyosati borasida yurgizilayotgan chuqur va fundamental islohotlar yurtimiz kelajagi bo'lgan o'g'il-qizlarning faolligi ortishiga, ularning mamlakat taraqqiyotini ta'minlashda tashabbuskor bo'lishiga xizmat qilmoqda. Zotan prezidentimiz ta'biri bilan aytganda, O'zbekistonda har bir yilga qanday nom berishimizdan qat'iy nazar, yoshlarning bilim va kasb hunar egallashi, ular uchun munosib ish va turmush sharoiti yaratish masalasi doimo e'tibor markazida bo'lib qoladi.